olloh taolo tomonidan berilgan buyuk ne'mat va buyuk omonatdir u bolani omonatdor ekanligini his qilishlik o'sha farzandimizni kelajakda zarari yetmaydigan bola qilib tarbiyalashlik shundagina omonatga vafo qilgan bo'lamiz agar bolalarimizni xudo saqlasin qaysidir <laughs> ma'noda odamlarga zarari yetadigan qilib tarbiya qilgan bo'lsak biz omonatga xiyonat qilgan bo'lamiz shuning uchun xulosani qilaylik akalar yo <laughs> foydasi tegadigan bola qilib tarbiya qilaylik yo zarari tegmasin hech bo'lmasa yo foydasi tegsin yo zarari tegmasin shu ikkovidan bitta narsani o'ylab qo'yayli hatto tarbiyani shu darajada foydasi borki tarbiyalik bola bu luqmon hakimni gaplari tarbiyali bola bu dunyoda dada buvisiga va odamlarga katta zaxira bu deydi tarbiyali bola ota onasi uchun dunyo va oxiratda katta zaxira deydi xalq uchun bo'lsa bu dunyoda katta zaxira sabab bugun bizga o'zini tarbiya ta'lim odobi bilan qanaqangi katta foyda keltirayotgan tarbiyali bolalar bor shu joyga qanaqadir xalqni manfaati uchun nimadir zo'r ish qilayotgan bolalar bor u nafaqat ota onasi balki millat uchun üçün, xalq uchun ham juda katta foydasi bor sabab u bolalarni ta'limi bor tarbiyasi bor fidoiyligi bor vijdoni bor u vatanini o'ylaydi u millatini o'ylaydi u u dinini o'ylaydi u lekin yomon bolachi bu dunyoda ota onasi uchun ham millat uchun ham zarar bu ota ona uchun oxiratda ham zarar bu sabab o'zingni mas'uliyatingni vazifangni bajarmaganliging uchun endi bolang tufayli endi azoblanasan deydi shuning uchun bolam tufayli qiyomat kunida mas'uliyatim ya'ni savol javobim qiyin bo'lmasin degan yani ota onalar bolamizni har jihatini tarbiyalab qo'yalik ruhiy tarbiyasi iymoniy tarbiyasi qalb tarbiyasi aql tarbiyasi jismoniy tarbiyasi hayot tarbiyasi hamma tomonni tushuntiraylik qizlarimizga qizlik ibo hayo odob axloq pazandalik hayotga tayyorlash shu narsalarni zo'r o'rgataylik o'g'il bolalarimizga g'urur hamiyat shijoat g'ayrat dovyuraklik shu narsalarni o'rgataylik yetti sakkiz yashar bola g'inshib eshilaversa ayting bolamizga e san erkaksan san kallang bormi sani ha suzilaverasan ha tirjayaverasan ica yig'laverasan san sa, san o'g'il bolamisan o'zi deyish kerak tushuntirish kerak bolaga bolada o'g'il bolalik mydagi hissiyotni uyg'otib qo'yish kerak keyin bola tarbiyasida aytadiki bolangni jir san deydi e san bor nimani bilarding bitta fikr bildirsau bo, haligini bolani fikrini bizga gapirishni kesaversak boru bo'ldi bolamiz o'ttiz yoshda ham o'sha go'licha yetti yoshgacha qolib ketadi fikri dunyoqarash bizni xatolarimizdan bittasi shu bolamiz bilan do'stdek gaplashmaymiz keyin nima bo'ladi sir aytmaydi bizga keyin nima bo'ladi hamma yo'g'i asvo bo'lgandan keyin ichki ishlar bizni bir joyga chaqirgandan keyin keyin bilamiz ota onalar bolasi bilan sirdosh bo'lishi kerak sirdosh bo'lishimiz kerak bizga kelacjak dardini bemalol aytsin gapirsin inson o'lganda payg'ambarimiz alayhissalom aytadilarki <coughs> amali to'xtaydi deganlar ya'ni gunoh ham savob ham qilaolmaydiyu o'lgan odam to'g'rimi endi aytyaptilarki agar yaxshi farzand tarbiya qilib qoldirgan bo'lsa o'lgandan keyin ham ajri borib turadi dedilar tasavvur qiling mana hozir shu yerda o'tirganlar solihlik uchun o'tiribdida mana ota onasi o'lib ketganlar borku tasavvur qiling hozir ota onamizga bizdan bo'layotgan savobdan ularga ham ulush boryapti hozir qanday mazza dada bu bizga shu maza bizga ham bo'lsin desak keling o'g'il qizlarimizni solih soliha qilib tarbiyalaylik kelajakda odamlarga manfaat tegsin o'qisin intilsin harakat qilsin bola tarbiyasi yana bizni bitta xatolarimizdan bittasi juda ko'p aytaman bola o'zi xohlagan yo'nalishga yo'naltirmasdan biz o'zimiz xohlagan yo'nalishga yo'naltiramiz bola o'shaning uchun bizdan hech kim chiqmayapti bolangiz nimani xohlayapti gunohmas jinoyatmas narsani xohlayaptimi bo'ldi sizni kimligingizga qaramay yo'naltiring o'sha şey yo'nalishga duradgor bo'laman deyaptimi qiling duradgor yo'q san savdogar bo'lasan demang svarshiy bo'lasan demang qossobchilikka qiziqqan bolamizni bo'lsin qossob nasha ekib sotaman desa yo'q bolam bu jinoyat mumkin emas harom nasha ekib sotib bo'lmaydi ko'ynor ekib yo'q bo'lmaydi qo'shni davlatdan gerain olib sotib olmoqchiman zo'r biznes ekan yani. yo bo'lmaydi bolam o'g'irlik вash yorib yuboraman dada desa yo'q to'g'ri bolam san yoryuborasanu biz ham yorilib ketamiz to'g'ri kelmaydi deb bolalarimizga tushuntiraylik bo'lmay bu kasbi tanlama deyishga sani kallang zo'r ishlaydi o'g'irlik qilmagin keyin zo'r programmist bo'lgin yo arxitektor bo'lgin yo nimadir bo'lgin desak inshaalloh yaxshi bo'ladi shunda xudo xohlasa qarang payg'ambarimiz alayhissalom aytgan ekanlar qiyomatda bandani darajalari ko'tarilib nomoya amoli berilsa ko'rib iy man bu umuman bunaqangi darajotli ishlarni qilmagan edimku desa bir farishta aytarkanki san hayotingda ota onang uchun istig'for aytuvdingku ota onang uchun allohim g'ifirli vali validayya borku vali validayya degani dadam buvam degani ota oning uchun aytgan istig'forlaring sababli sanga shunaqangi darajoti maqomi baland bo'ladigan amallarga sani daftaringni to'ldirib yuborganmiz derkan bu qarang pilyusligini bolani o'ziga ham plus dadaga ham pilus eng kamida namozxon odam bir kunda ota onasiga besh mahal istig'for aytadi besh mahalamki bomdodda ikkita bo'ladi sunnatda bir marta attahayotdan keyin farzda ikki marta e, attayotdan keyin peshinda uch marta bo'ladimi sunnat farz sunnat bormi ikkiga uch beshta hisoblab turing asrda bitta oltita bo'ldimi shomda ikkita sakkizta bo'ldimi xuftonda e, uchtami o'n bitta bo'ldimi bu degani bir kunda o'n bir mahal istig'for aytadi namozxon bola bu eng kamini aytyapmanmi agar uni oralarida aytmasa agar eng bo'lmadi deganda o'n bir marta aytadi bu qarang bu darajotlar manga qayerdan keldi desa dadang buvingni duo qiluvdingku shuning uchundirkan endi dada buisini gunohi ham kechiriladi tasavvur qiling ey xudo dadam uni gunohini kechir ey xudo dadamni ham gunohini kechir deb o'lgunimizgacha aytaveraylikchi albatta kechiradi inshaalloh bu degani bu buyerdagi bu gapni aytishimiz sababi biz o'zimizni bolamizni zo'r tarbiya qilib vafot qilib ketsak nafaqat bu dunyoda balki qiyomatda ham inshaolloh bizni juda yaxshiliklarimizga sabab bo'ladi xudo xohlasa aytadilarki san bolangni juda chiroyli tarbiya qilgin tarbiyasini chiroyli qilsang san chiroyli ehson qilgan bo'lasan ha alloh qur'onda hal jazaul ehsoni illal ehson degan ehsonni yaxshilikni mukofoti faqat ehson yaxshilik degan bu degani san bolalaringga zo'r yaxshiliklarni o'rgatgin inshaalloh qiyomat kunida juda katta yaxshiliklarni ajrini olasan deydi payg'ambarimiz alayhissalom hadislari bor ota ona bolasiga odob axloq tarbiyadan ko'ra yaxshiroq meros qoldirmaydi deganlar bu degani bizdan keyin bolamizga chiroyli odob u chiroyli ta'limdan boshqa zo'r meros yo'q ekan o'zi aslida shuning uchun bolalarimizni tarbiyasida akalar qayg'urishimiz kerak qattiq turishimiz kerak bo'ladi bola tarbiya qilishlikda lekin ota onani ixlosi xolis olloh uchun deyishi juda katta rol o'ynar ekan sababi bugun bolani tarbiya qilishlikda bir oliygohlarda o'qitishlik madrasalarda o'qitishlik uni qori qilishlik uni professor qilishlik uni olim qilishlikda kimlargadir o'chakishib falon joyni mansabini olamiz san falon joyda ishlasang falon joyda o'qisang butun uruqqa obro' bo'ladi degan niyat bo'ladigan bo'lsa bunga ajr berilmas ekan shuni unutmaylik bitta odam bilan olishib bir karraga ko'rasan bolamni o'qitib sani o'rningga har qanaqasiga o'tkazaman degan bolasi hozir ko'chada adashmasam dumbil sotib yuribdi agar o'sha abarotini ham chekib yubormagan bo'lsa man real shuni guvohiman man o'zim birov bilan urishib shu gapni aytgan haqiqatda o'qitdi haqiqitda bitirdi haqqida diplom oldi lekin qarang o'sha o'n besh yil yigirma yil o'tgandir o'sha urishganiga harakat qildi o'qitdi bitqizdi lekin hozir bolasi umuman u yo'nalishda emas ko'chada xudo saqlasin juda xor holatda yuribdi shuning uchun har bir ishda niyat juda katta rol o'ynar ekan xudo xohlasa xullas azizlar bolalarimizni hozirgi kunda ayniqsa mana maktab adashmasam tugadi maktab inshaalloh kanikulga chiqishdi bolalarimizni bo'sh vaqti dushmanni ish vaqti deydi dushman shayton bor dushman ichimizda bor dushman tashqarilarda bor dushman o'zimizda yashab chiqib ketib hozir o'zini millatini o'zini vatanini bular najas bular kofir bular odambast deyotganlar bor dushmanlarimiz ham anchagina yetarli u biz qo'qmaymiz ulardan yaxshi kuch kirsak yo'q bo'lib ketadiyu просто bolalarimiz zaharlanib qolmasin ular internet orqali juda ko'p xabarlar tarqatishyapti şey har xil gap so'zlar o'zimizni yashab turgan joyimiz haqida qa'dagi bir ko'r ko'rona yangiliklarni gapirsa uni gap qilib ko'tarib yurib o'zi yashab turgan joyni o'zi yashab turgan hukumatni yomon ko'rib naflatlanib yurganlar b ha desangiz muuni eshitingda deydi o'zing shu yerda yashayapsan ko'ryapsanku hayotni uhaqiqatda olganda kallasini ishlatgan mehnat qilgan harakat qilgan odam kim qiynalyapti harakatimizni qilaylik hamm yo'qni qilaylik shunda ham bo'lmayaptiku desangiz ha o'ziz iymon keltirgansizku iymonimiz borku shu narsaga taqdirni yaxshisiyu yomoni xudodan bo'ldi tamom berishni <fois> xohlamadi <lö Game91> bermadi bo'ldi shunaqa bo'lishi kerak vaqtimiz ham yaqinlashib qolibdi shuning uchun bolalarimizni imkon darajada hunarga yo qanaqadir tilga til ilm degan ulug'larni gaplari bor <laughs> xullas bolani bezillatmagan holatda qanaqadir ta'lim tarbiyasiga mana shu uch oylik kanikulda ham bersak maqsadga muvofiq bo'ladi yoki mobodo bir joyga dam olgani olib borsak ham iltimos qilgan bo'lardim o'zimiz olib boraylik bolalarimizni azizlar o'zingiz olib boring tog'alar amakilar dadalar onalar o'zimiz olib boraylik bolalarimizni yoshlarni hozir o'zini yolg'iz qo'ymanglar vecherlariga tug'ilgan kunlariga ruxsat bermanglar judayam o'ta darajada axloqsizliklar bo'lyapti bu joylarda o'ta axloqsiz ishlar bo'lyapti ayniqsa bu sakkiz to'qqiz o'n o'n birinchi sinf degani bu endi podrosтkoviy yoshdagi bolalar u balog'at yoshdagi bolalar bo'ydoglik jinnilikdan bir uchirma deyilganda yani de, jinnilikdan jichcha bir doza bo'ladi bularda shuni jichcha nazorat qilib turmasak berib qo'yamiz bolalarimiz har tomonlama jinsiy buzuqlikdan ma'naviy buzuqlikdan e'tiqodda buzuqlikdan bolalarimizni asraylik saqlaylik tarbiyasini nazorat qilaylik bolam uxlayapsanmi ha deb kirib yotgandan de, keyin u uxlagan yo u uh, qo'lida internet telefonda uh, körye, u boshqa narsa ko'ryapti u telefonini yana qayta aytaman iltimos olib qo'yinglar yosh avloddan internetdi telefonni umuman telefon zotini olib qo'yinglar mobodo foydalanish kerak bo'lsa o'zingizni norozi nazoratingizda foydalansin aka okay, man, Adash, mesela, man gayet, <laughs> yapayım, bu gapni adashmasam bugunni o'zi o'n marta qaytardim man bekorga aytmayapman bu gapni manga kelayotgan informatsiyalardan internetda ko'rayotgan informatsiyalarimdan kelib chiqib aytyapman shulardan kelib ma chiqib man o'zim bolalarimdan shuning uchun telefoni olib qo'yganman nima man qo'liga internetda telefon olib berib qo'yolmayman siz olib berib poyolmaysizmi olib berib qoyolamiz maqsad bolalarimizni qo'ldan boy berib qo'ymaylik tarbiya buzildi degani bo'ldi bolamiz qo'ldan ketdi degani mana bugun dada buvisini gapiga kirmayotgan bolalar nimaga kirmayapti deb o'ylaysiz tarbiya izidan chiqib ketib qoldi bugun ochig'ini aytganda sir emas bu ham sir emas balog'at yoshiga yetgan o'n yetti o'n sakkiz yigirma yoshli bolalarni eplaolmayyotgan ota onalar juda ko'p nihoyatda ko'p umuman gapiga kirmaydi ota onasini umuman hayiqmaydi ham hatto so'ramaydi ham ko'chaga chiqib kelsam maylimi deb umuman bu ota onani o'zini xatosi bu bola ota onani yaxshi ko'rsin va uni orqasidan hayiqsin bu degani ota ona o'zini shundan tutsinki ota onasini yaxshi ham ko'rib qolsin va hayiqsin ham ota onani o'zini siri bo'lsin ota ona o'zi namuna bo'lsin hakimlarni gaplari boru san chiroyli gaping bilan bas bolangni chiroyli gaping bilan tarbiya qilma chiroyli namunin bilan tarbiya qil deydi biz o'zimiz namuna bo'laylik e hey, akalar tog'alar amakilar mana shu yerda o'tirgan mana tog'a o'tiribmiz amaki o'tiribmiz akalar o'tiribsizlar ukalar uchun dadalar o'tiribmiz opa dadalar o'tiribmiz mana beshta shaxs biz o'zimizni o'naylik tog'a o'zi chatoq bo'lsa jiyanlar undan nima xulosa oladi bolalar bilan mehr alishtirib o'g'il nevara jiyanlar bilan qanaqadir o'tirib turish kerak suhbatlashib turish kerak gaplashib turish kerak sabab bular endi o'n sakkiz o'n to'qqiz yigirma yil yashagan bo'lsa biz qirq ellik oltmish yil yashadikda bizda oltmish yilgi tajriba bor ellik yilgi qirq yilgi tajriba bor hayot darsi bor ey man bunaq bo'lganimda qoqinganman zarar ko'rganman lekin noto'g'ri fikr berib qo'ymaylik o'zimizni fikrimizni berib qo'ymaylik chunki sizni fikringiz mani fikrim bu to'g'ri fikr degani emasda bu shunda inshaalloh go'zal bo'ladi yaxshi bo'ladi alloh rozi bo'lsin duo qilaylik hammamizi tavfiqda ibodatda hidoyatda o'zing bardavom qilgin hammalarimiz ilohim farzandlarimiz o'ylaganlar o'ylaganimizdan ko'ra ziyoda esli qushlik ibodatli bo'lsin ilohim farzandlarimizni xudo da saqlasin dog'ini ko'rishdan o'zing saqlagin parvardigor bu dunyoda u dunyoda ikkov dunyoda ham ota onasi rahmat olib beradigan xalqiga millatiga diniga asqatadigan farzandlar bo'lib ulg'ayishlarini allohim o'zing nasib qilgin jamoatdan duo so'ragan uzoq yaqindan kelgan duo so'raganlar bor hammalarini qadamlariga ajru hasanot bergin qalblaridagi yaxshi niyatlarga ziyodasi bilan yetkazgin